2026-yildan boshlab ishlamaydigan ayollar ham bevosita dekret pulini, ya'ni xalq tilida dekret puli deb ataladi, dekret pullarini olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu imtiyoz 2026-yilning 1-yanvaridan kuchga kirdi. Bevosita endi ishlamaydigan ayollarimiz ham uyda o'tirib dekret pullarini olishi mumkin. Buning uchun shartlar juda ham oddiy. Sug'urtalanuvchi sug'urta badallarini to'lash kerak va ushbu sug'urta badallariga mutanosib ravishda ularga dekret pullari tayinlanadi. Dekret pullarini ham tayinlanish asosan proaktiv shaklda amalga oshiriladi. Bu nima degani? Proaktiv shakl: endi homilador ayol o'zini ma'lumotnomalarini u tashkilotdan bu tashkilotga ovora bo'lib, sarsongarchilik bilan eltib yurmaydi. Proaktiv shaklda tashkilotning o'zi sizga kerakli bo'ladigan hujjatlarni avtomatik tizimdan yuklab oladi va kerakli fuqaroga to'lanadi. Yuqorida mutanosib ravishda degan so'zni aytib o'tdik. Mutanosib ravishda degan nima degani? Sizga mazkur summani to'laysan degan shartni qo'ymaydi. Siz qancha ko'p sug'urta badali to'lasangiz, sizga dekret puli ham shuncha ko'p tushadi. Shuningdek, nafaqat dekret puli, bu yerda ish stajini ham aytib o'tishimiz mumkin. Ishlamaydigan ayollarimizga agarda sug'urta badallarini to'lasa, ish staji ham yuritiladi. Shuningdek, homiladorlik va tug'ish nafaqasi emas, bevosita vaqtincha mehnatga layoqatsizlik nafaqasi, shuningdek, ishdan bo'shatish nafaqasi ham ushbu sug'urta badalini to'lagan fuqarolarimizga tayinlanadi va to'lanadi. Tushunmovchilik bo'lmasligi uchun oydinlashtirib ketmoqchiman. Bevosita ishlaydigan ayollar sug'urta badallari to'lamaydi, chunki ish beruvchi bilan bevosita ular oylik maosh hisobiga aslida sug'urta to'lashadi, ularga taalluqli emas. Bu imkoniyat faqatgina ishlamaydigan ayollargagina taalluqli. Xususiy sektorda ishlaydigan ayollarimizga esa ushbu sug'urta badalini to'lab borishni tavsiya qilgan bo'lardik. Fuqarolarimiz bevosita murojaat qilishi mumkin bo'lgan ikkita tashkilotimiz bor. Bu Ijtimoiy himoya milliy agentligi va Davlat ijtimoiy sug'urta jamg'armalariga murojaat qilishlarini iltimos qilib qolgan bo'lardik. Ularning murojaatidan so'ng ushbu jarayon bevosita avtomatik elektron hukumat portali orqali amalga oshiriladi va tizimning o'zi jarayoni bevosita avtomatlashtiriladi. Demak, ishlamaydigan ayollar ham homiladorlik va tug'ish nafaqasini olishi mumkin ekan. Bundan tashqari, nafaqalar proaktiv shaklda to'lab beriladi.